Surxondaryoning og'ir shovqinlari chopib, Surxondaryoni O'zbekistonga tanitgan ot mana shu ot. O'zbekistonda 20 yil boshda ushlab o'zining kuchi bilan, aqli bilan, ishi bilan dom taratgan ot. Mana aka Odil chavandozi katta otlardan. Ismi nima deb laqabi? Yulduz degan laqabli oti mana shu bo'lar ekan. Otlarni hammasi tayyorlayapti ko'pkariga. Botir aka ko'radi. Botir aka salom. Botir aka salom alangari. Biz tanigandagi hammaga barchasiga salom. Otlar qayerda ot aka bular? Sho'rchini otlari. Sho'rchini otamiz o'sha. Qora qush bu. Qora qush aka. Sota chavandon aka ekan. Bora. Bora. Qanjoqdan? Ot sherob otdi. E, bali. Kim qaraydi bu otga? Mana aka, bu yerda o'zi qarasiz. Kim bo'lasiz Odil chavandozni? O'g'li bo'lak. Barchaga yangilik salom. Sizlar bilan Surxon Media kanali. Bugun biz Surxondaryo viloyati Sho'rchida 5 tomga juda katta ko'pkari bor. Shu ko'pkaridan video lavha qilib taqdim etamiz. Surxondaryo viloyati ko'pkari guruhpasini ko'pkarisi bo'lar ekan. Assalomu alaykum, hurmatli ot ishqibozlari, chavandozlar, baletchiklar. Mana bu otimiz afsonaviy Marshal. Hozirgi vaqtda Metan Xurshid polvonda bu ot hozir sherob otsa Xurshid polvon shu otni hozir tarbiyalab choptirib yuribdi. Bu ot 21 asrning eng zo'r oti. Buni chovadigan chavandozlar Surxondaryoda, Qashqadaryoda ham bor, Surxondaryoda Odil chavandoz, Bobos chavandoz, Alisher chavandoz. Surxondaryoning og'ir chovqinlari chopib Surxondaryoni O'zbekistonga tanitgan ot mana shu ot. O'zbekistonda 20 yil boshida ushlab o'zining kuchi bilan, aqli bilan, ishi bilan dom taratgan ot bu ot. Afsonaviy Marshal hozirgi kunda Sherobod Xurshid polvonda turibdi bu ot, Xurshid polvon choptiryapti. Metan. Bitta qarsaklar o'zini shu otga. E, bali. Ot necha yoshda bo'ldi aka? Buni hech kim bilmaydi. Ot noma'lum. Bir payt Shodi polvondan so'ragandim, 3 yil oldin 21da dedim, 20da dedim, 4 yil oldin. Buni seni Xurshid polvondan so'raymiz. Rahmat aka, sog' bo'ling. 15 yil ko'pkarini faqat bitta egasi shu ot ayirgan. 97 yil yo'lsangiz. Surxondaryomizda o'g'ri. O'zga sayyoradan tushgan bu. Aldashi bu Ronaldo Messi ham bunday aylanmaydi. Tili yo'q. Buni yoshini ham hech kim bilmaydi. Bu o'zga sayyoradan tushgan bu. Mana aka Odil chavandozni katta otlardan. Ismi nima deb laqabi? Yulduz degan laqabli oti mana shu bo'lar ekan. Haydayvering. Okay. Ko'pkarga otlar azoblanchilarimiz yig'ilishyapti. Juda katta ko'pkari bo'ladi. Odil chavandozni Yulduz laqabli oti mana shu bo'ladi. Kim qaraydi bu otga? Mana aka, bu yerda o'zi qarasiz. Kim bo'lasiz Odil chavandozni? O'g'li bo'lar. Katta o'g'limi, kichik o'g'limi? Katta o'g'li. Katta o'g'li bo'lar ekan. Ukang, ukangmi? Ha. Mana aka, otni bir kalasi baqa. Mana shu bola qarar ekan. Ismingiz nima? Shahzod. Shahzod qarar ekan otga mana aka. Otmisan, ot ekan o'zi ham Yulduz laqabli ot. Kalasini narqa bir yuring. Bo'ldi, haydayvering. Mana aka. Lekin juda katta ot ekan-a, Abdukarim. To'xtang endi bir minut. Sho'rchini oti, laqabi nima bu otni? Jironmi? Aka, Jiron ekan laqabi, Sho'rchini oti ekan. Chavag'on kimdi? Bu ot qayerda? Sho'rchoq bo'lmayapti oti ekan. Buniki. Otlar hammasi tayyor turibdi ko'pkariga. Laqabi Boboshmi otni? Laqab Bobosh ekan. Sizlar qaysi otlardiki? Bu ot qanaqa ot? Chaqir ot ekan mana Sho'rchidan. Laqabi Chaqirmi buni? Mana aka. Bu ot qayerda otadi aka? Sho'rchi Oxinboyev. Sho'rchi Oxinboyev ot ekan. Ot laqabi nima edi buni? Jiran ekan mana aka. Abdukarim. Bu otlar qayerda otlari? Shu
Sho'rchiniki. Sho'rchiniki ekan. Laqablari nima bu otni men birinchisini? Qoraqosh. Qoraqosh. Unisichi? Baron bunisi. Baronni ko'rsataylik. Baron degan ism chiroyli ism ekan lekin. Shunaqa baron otlari. Kim chopar bu otlarni? Bunisi sota chovog'on chovadi. Norisini zar chovog'on chovadi. Mana endi. Bu sota chopping. Mana bu otni ayarni bo'layaptilar ekansiz. Tizzasini bo'layaptimi? Bu otni laqabi nimada aka? Bu otni laqabi ko'kcha bu. Ko'kchami? Qayerda oti bu? Denodiki. Denodiki ekan, denod ko'kcha ot. Kim chopar bu otni? Fazil chovon chopadi. Fazil chovon? Fazil chovon chopadi. Buchi bunisi. Bu sizdan? Bu ham sho'rchidan. Bu ham sho'rchini oti ekan maniki. Shu ko'kchani bolasi. Ko'kchani bolasi ekan maniki. Aka bu ot qayerda oti bu? Sho'rchini oti ekan maniki, katta otlardan biri. Laqabi nima deb otdi? Juvon. Yuvon ekan bu otni mana aka. Laqabi Yuvon. Kim chopar buni aka? Shami chovon chopar ekan. Bu ot qayerdiki? Sho'rchiniki. Laqabi nima bu otni? Billur. Billur ekan laqabi. Kim chopar buni? Fazil chovon. Fazil chovon chopar ekan aka. Mana aka, muxlislar. Qo'l ko'tarib qo'yinglar. Botir aka ko'radi. Botir aka salom. Botir aka salom Alangari. Biz tanigandagi hammaga barchasiga salom. Vez shu shahar tanigan bolalarga hammasiga salom. Bu qayerda oti? Sho'rchiniki. Sho'rchiniki ekan. Laqabi nima bu otni? Spartak. Spartak oti ekan mana. Kim chopar buni? O'ktam chavon chopar ekan. Sho'rchidagi Odil chavondoz akamiz otlari ekan mana aka. Buni laqabi nima deb otdi? Yulduz degan otlari shu ekan aka. Yulduz laqabli ot. Bunisichi? Bunisini ham ko'rsataylik. Odil chavandoz otim bu-ya. Buni laqabi nima deb otdi? Ha? Qanaqa laqab? Baron. Baron degan laqabli ot ekan. Mana aka. Odil chavandoz otlari. Bu ham a? Bunisi Saman ekan mana aka. Sher Saman degan uloq chopadigan otlardan biri. Aka bu ot laqabi nima deb buni? Qirol degan otdi mana aka. Laqabi. Odil chavandoz otlari ekan bu ham. Laqabi qirol ekan. Mana shu yerdagi otlar odil chavandoz otlari ekan. Mana aka kattalari baron, qirol va birikda boshqa otlari ham bor ekan. Mana aka. Birin ketin otlarni hammasi tayyorlayapti ko'pkariga. Mana Surxondaryoda ko'pkari boshlanyapti. Juda katta ko'pkari otlar to'planishdancha. Bugun juda zo'r ko'pkari bo'ladi. Aka bu qayerda oti? Surxonniki ekan. Laqabi nima bu otni? Bayram to'ri. Bayram to'ri ekan. Toylar. Mana akalarni rasmga tushiringlar. Otlar qayerda oti aka bular? Sho'rchini otlari. Sho'rchini otami o'sha? Qoraqush ekan. Sota chavondan aka ekan. Bora. Qanjoqdan? Ot Sherobodda. Islom chavog'on. Mana aka. Etchiga beringlar menga to'g'ri. Orqada formalar nima bo'lmoqda? Qani buriling. Ha, orqa bilan o'zlar. Mana aka Surxondaryoning ko'pkarlari nomer 6 ekan-a. Mana aka. 6 Surxondaryo 10 nomeri. Surxonmayda deb. Mana odamlar juda ko'plashdi. To'plandi. Hadama ko'pkar boshlanadi. Otlar kutyapti, qolganlari ham kelib yig'ilgandan keyin. Sho'rchi kalalindan ergashib podinavoyni oti bo'lar. Laqabi nima otdi? Laqabi Qaraqashqa bu. Qaraqashqa. Qaysi chavon chopadi buni endi? Buni ba'zi paytlar katta ko'pkar Odil chavog'on mingan, keyin o'zimizni chavog'onlar mana qishloqning bolalari hammamiz navbat-navbat Navruzlarda. Bu qayerda oti bu? Shandraq. Qishloqdan. Qishloq otlaridan. Bu to'ylami deyman, yosh to'ylar ham bor ekan. Sho'rchi Laylaxonani uloq chopadigan otlardan biri. Laqabi Prapan ekan. Metani qaniki buni?
Parapan ekan. Mana ki otlardan biri. Xo'p, bunisini esa tanishtirib o'tamiz. Bunisi qayerda o'ti bu? Sho'rchiniki ekan maniki. Laqabi nima bu otni? Bu parapaniki, bu metanmi? Yo, laqabi nima? Ha, mana ki. Parapan, metan laqablari qaysi onda chopamini? O'zim chopaman-da? Mana ki. Xo'p, mana ki toylardan biri. Bu toy qayerdiki? Sho'rchinikimi yo? Sho'rchin toylardan. Xo'p, mana ki yana bitta otlar. Aka, bu qayerda otdi? Sho'rchinikimi? Sho'rchiniki. Laqabi nima bu otni? Laqabi to'ri. To'ri ekan. Qachonda chopamini? Ha? Qachonda chopadi? Yo, chopmaydi, bu toy hali. Ha, toylar ha bu? Bunisi kim, sizdami aka? Bunisi laqabi nima endi? Bio. Bio ekan mana aka. Sho'rchinikimi aka bu? Bio otlari ekan aka. Sho'rchiniki mana aka. Mana bu oyoqlarini ko'tarib. Bugun bu yerda Surxondaryoda sho'rchi 5 tomda juda katta ko'pkari bo'ladi azoblarimiz. Hadamay otlar yig'ilishadi, to'planishadi. Ko'pkarni video lavhasini davom ettiramiz. YouTube kanallarimizga qo'yib boramiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, podlisa qilishni unutmang. Kuch birlikda. Mana aka, odamlar juda ko'p keldi. Tevalarda kamaz-kamaz otlar kelyapti. Lekin eng qizig'i bugun 1-mart 2020-yil bahorning ilk kuni. Adirlarga bo'ychechaklar o'sha mana ko'karni sarg'ayib chiqayotgandan keyin o'tlar ko'm-ko'k bo'lib qo'ldan kelgancha chiroyli videolavha qilib sizlarga taqdim etamiz. Rossiyada yurgan va chet davlatlarga yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Faqat like bosib, podlisa qilishni unutmang. Juda zo'r joy ekan o'zi ham bor. To'g'risini aytish kerak. Aka, bu ot qayerdiki? Sho'rchi Oximboyev to'xta ekan. Laqabi nima bu otni? Jiron. Jiron ekan. Yana sho'rchi Oximboyev otlardan, uloq chopatgan otlardan biri. Laqabi nima deb otdi? Elbrus. Nima? Elbrus. Elbrus ekan otdi laqabi. Kim chopadi buni? Oximboyevdan Lutfulla Chavon chopadi. Oximboyevdan Lutfulla Chavon chopar ekan aka. Boyna Chavon chopadi. Xo'p, otlar to'planishyapti, ancha bo'lib qoldi. Aka, bu ot qayerdiki? Sho'rchi Oximboyev otlardan yana bittasi. Xo'p, qaysi chavonda chopadi bu otda aka? Azamat chavonda chopar ekan bu otni. Xo'p, ot laqabi nima deki buni? Ko'k loch. Ko'k loch ot degani mana shu bo'lar ekan. Mana. Otlar yig'ilishyapti, ancha yig'ilib qoldi. Mana yana sho'rchi Oximboyev oti ekan. Laqabi nima deb otdi? Qaldirg'och. Qaldirg'och degan laqabi bor ekan. Kim chopadi buni? Qaysi chavonda o'z? Ko'pincha. Kim? Xo'ja chavonda chopar ekan aka. Sho'rchini oti ekan, Oximboyevniki. Otlar ancha yig'ilib qoldi. Bu qayerda oti bu? Sho'rchi Oximboyev. Sho'rchi Oximboyev ot ko'payganda. Sho'rchi Oximboyev oti ekan. Laqabi nima bu otni? Bobosh laqabli ot ekan. Kim chopadi buni? Po'pichavon, lupichavonlar shu otlarni chopar ekan. Mana bu yerda mana Surxon Media, Abdukarim Qurbonov va Umr Boqiy kanallari, Surxon TV kanallari qo'l ko'taring. Mana otga. Bu qayerda oti bu? Oximboyev oti ekan mana aka. Laqabi nima bu otni? Bitta oti mini tutadi. Aha. Oldan pes ketadi. Mana aka. Hamma yig'ilishyapti, to'planishyapti. Odam lar juda ko'p bu yerda. Aka. Yana bir soatlardan keyin ko'pkari boshlanadi. Xudo xolasa juda katta ko'pkari bo'ladi. Videolar haqida ko'rsatamiz. Birinchi qism, ikkinchi qism, uchinchi qism qilib albatta birin ketin ko'rsatamiz ko'pkarini. O'ldirib o'tiradi, o'ldirib.